Tibbiyot maskanlaridan biri G'ijduvon tumani markazidan 20 kilometr uzoqlikda joylashgan Ko'kcha mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Shirinobod qishlog'ida ham ish boshladi. Punkt zarur tibbiy vositalar, dori-darmonlar bilan ta'minlandi. Aholiga qulaylik yaratish maqsadida mana shu 1200 aholi, ya'ni 5 ta qishloqdan qatnovchi aholiga mahallada tibbiyot punkti faoliyat boshladi. Ushbu tibbiyot punktimizda 2 ta shifokor, 2 ta hamshira aholiga xizmat qiladi. Asosan bu yerda muolaja ishlari olib boriladi. Muassasaning ochilish marosimida so'z olganlar aholini yangi tibbiyot punkti bilan tabriklashdi. Yangi xizmatlar va ularning aholi salomatligidagi o'rni haqida alohida to'xtalishdi. Asosiy murojaatlar chekka hududlardan tushadi. Murojaatlarning asosiy sababi dori-darmon va tibbiy xizmat malakali vrach va o'rta tibbiyot xodimlarini ajratishdan iborat. Bir hafta 10 kun ichida qolgan mahalla chekka hududimizdagi mahalla fuqarolar yig'inda mahalla tibbiyot punktlarini ham to'liq tashkil qilib ishga tushirib beramiz. Ayni kunlarda viloyatning har bir olis mahallalarida bu kabi tibbiy punktlarning tashkil etilishi davom etmoqda.